Assalomu alaykum aziz qarindoshlar. Hozirgi kunimizda o'yinlayotgan ko'plagan kompyuter o'yinlarida islom dinimizga qilingan haqoratlar, masxarvozliklar va kufr amaliga yetaklaydigan ming yuyish harakatlarini bilganingizda ularga bo'lgan tunishingiz o'zgardi. Har kuni kishilarning bir qator jidal majralarning sababchisi bo'lmoqda. Hatto internet o'yini o'ynab o'lganlarmi bor. Albatta bu har kuni ko'z oldimizda turgan oyun dünyasının ichidagi bizlarga berilayotgan oshkora va yoshirin uchurlardan kelmoqda. Bu uchurlar insonlarga bo'libmi, texi dunyo qarshi yetilmagan sabiylarga noit oson singdirilmoqda. Qani hamsi birlikda bu o'yinlardagi suiqasdlar bilan tanishib chiqaylik. Kellef Duty, burush tuyg'usi zamoniy urush chaqirqi. Bu o'yinda siz Amerikalik askar bo'lib, musulmonlar diyorida asosan arab o'lkalarida musulmonlarga qarshi jang qilasiz. Her daim Amerikalıklar dünyanın qutquzuvchi rolida, musulmonlar bo'lsa terrorchilar. Mana bu gödeklarning mengisini yuyishning dastlabki bosqichlari. Bu o'yinda bir bino bor. Bu bino ichida hojatxona temiga bir rasm isib qo'yilgan bo'lib, ichinarlik yeri shuki, rasm ramkasi ichida Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamdan rivoyat qilingan Alloh pokdir va pokiza narsalarni yaxshi ko'rdi degan hadis yozib qo'yilgan. Pokizlikni tashabbus qilayotgan bu hadisning bundaq maynat joylarga qo'yilishining Alloh va Allohning rasulini masxir qilishdan boshqa narsa emas ekanligini tushunasiz. Agar buni tasodifiylik deb qarasangiz, o'yinning keyingi qismiga qaraylik. Burush tuyg'usi maxfiy hujum. Bu o'yinda avrat yo'lga tushganda bo'lsa, Alloh taoloning ismining tamg'i yozilganligini ko'rsiz. İblis ham yig'ilishi mumkin. Diqqat bilan qarang. Ha, bu Kabe'ning ishiki. O'yinning bir yerda odamlar dunyosidan jinlar dunyosiga o'tishga to'g'ri keladi. Lekin o'ttirsida ishik bor bo'lib, ishik ham Kabe'ning ishikidan ko'chirilib ilingan. Bular Kabe'ning ichida jinlarning makoni ekanligini ko'rsatish bilan insonlarni, bo'libmi sabiy bolalarimizni Kabe'dan yerginish tuyg'usini bermoqchi bo'lgan va uningga haqorat qilgan. Yavuzluk qarorgohi 4. Bu o'yinda ham ayni tasvir. Ishik Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning qabrisining ishiki. Ishik o'tirsidagi Payg'ambarimizning ismlari o'chirilib, boshqa shaklga almashtirilgan. Bu ishik zombilarning, ya'ni vahshiy, sart, qo'rqinchli odamlarning dunyoga chiqish ishiki deb tasvirlangan. Yavuzluk qarorgohi 5. Bu o'yinda bo'lsa, Qur'on Karimning yerda turganini ko'rsiz. Shuncha kitoblarni qo'yishga joy tepilgan, faqat Qur'on qasdan yerga tashlangan. Va bu o'yinning keyingi bosqichiga o'tish uchun Qur'on Karimni dastash kerak bo'lgan. Din dushmanlarining naqadar islomga bo'lgan o'chmanligiga qarang. Jang maydoni. Birinchi dunyo urushiga asosan ishlangan. Arablar va turklar o'ttirsiga fitna silib, ummatni parchalagan, xilofatni yiqitishga cho'ng rol o'ynagan Britaniyalik jasus Thomas Edward Lawrence qahramon qilib ko'rsatilgan. Hatto siz bu o'yinda Osmoniya xilofatiga qarshi jang qilasiz. Din dushmanlari sabiy farzandlarimizni bu o'yinlarga qiziqtirish orqali dushmanlarni qahramon, do'st ko'rsatib, musulmonlarni dushman ko'rsatish orqali sabiylar qalbiga zaharli suiqasdlarni chashmoqda. Ayudent. Ushbu o'yinda ishtirokchi o'z sahnida usulga tushdi. Bu o'yin do'konida Qur'onning tasviri tushirilgan bir sahna ko'rinishi bor bo'lib, agar ishtirokchi bu sahnani tanlasa, o'yin o'ynag'uchi ana shu Qur'on ustida usulga tushdi. Little Big Plan. Ushbu o'yin sazgurashlarga boyligi sabab ko'pchilikning yoqtirishiga erishgan. Lekin bu o'yin ham islom dinini masxir qilish bilan mashhur. Kullu nafsun zoiqatul maut oyati naqsh qilib aytilgan. Guitar Hero. Bu o'yinning kirimi 3 milliard dollar bo'lmoqda. Inchkilab qaraydigan bo'lsangiz, gitar chalgan o'yindagi personajning oyog'i ostida Allohning ismi arabcha yozilgan. Inna lillahi va inna ilayhi rajiun.
Bundaq o'yinlar kundan kunga ko'payib bormoqda. Ulardagi islomga qilingan haqoratlarni sanab tugatolmaymiz. Bu o'yinlarda islomga dushmanlik qo'zg'amoqda va yoshirin uchurlar berilmoqda. Bu o'yinlardagi suiqasdlarning ko'pinchisi sabiy bolalarimiz uchun ekanligini o'ylab ko'rdingizmi? Kelgusi avlodlarimiz dushmanlarimizning ming yuyish harakatiga nishon bo'lmoqda. Yoshligida berilgan tarbiya albatta cho'ng bo'lganda natijasini ko'rsatadi. Aziz musulmonlar, daraxtni kesgan paltining sepi asli daraxtdan yasalganligini unutmang. Agar farzandingizning islomni yiqitish uchun chiqqan palti sepi bo'lmasligini xohlasangiz, din dushmanlarining razil suiqasdidan hazar aylang.